Assalomu alaykum. Navbatdagi ijaradan ketayotgan xonadonga yetib keldik. Ushbu xonadonga neoklassika 203 modellarda qo'yib berganmiz. Spalniy zona, ichkarida sanuzellar bilan. Menga eng yoqqan xonani sizlarga ko'rsataman. Bu barchaga yoqsa kerak. Namozxona. Ushbu namozxonaga moslab akbarishdan namozxona bob eshiklar qo'yib berdik. Sizlarga ham shunaqa holatda xohishinglarga qarab bemalol eshiklarni ikki xil ko'rinishda yasab bera olamiz.